Har doimgidek qo'ra, qo'yimiz to'la. Mana. Bo'lsa mana 2010lar bo'g'ozlarimiz qochib turaylik. Mana egizagimiz, keyin mana ikkita yaqin bo'g'ozimiz, obunachilar misol hammasini ko'rsatib o'tdik sizlar uchun. Mana bunisini ham ko'rsataylik. Mana bunaqa qo'ylar arzonrog'i ham bor, obunachilar. Mana shu bitta sotilgan, mana bitta hoji akamizni qo'yi Marg'ilonga sotilgan narsa. O'shaning uchun uni e'tiborli qilmaysizlar mana, obunachilar. Yaxshilab ko'ringlar. Endi bular. Mana. Xudo xolasa qo'ylarimiz udor. Telefon qilib ona bolalar ham bor. Nima yoki mana bunisi ham yelini mana. Bunisini ham yelini bor. Kasadek bo'lib qolgani ko'rinmayapti. Lekin bunisi yaqinroq ekan, obunachilar. Xo'p, o'shanda hammasi bir joyga qancha bo'lyapti? 7 ga 7 14 и 5. Buni bo'yi 87 chiqyapti mana, obunachilar. 85 ga beraveramiz. Yoshini ham ko'rsatamiz rost. Mana qo'zi. Hali qo'zi. 85 o'zi qo'zi mana. Bo'yi 80, buni ham ishini ko'rsataylik. Qo'zi hali bu. Assalomu alaykum, assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari va mana bunday Edilbay Arashan qo'y ishqibozlari. Akalar, bugun biz Namangan tumani o'sha Tepaqo'rg'on Optumchi Arzonchi Tepaqo'rg'on qishlog'idamiz. Ya'ni o'zimizni xonadonimizdamiz, obunachilar. Xudo xolasa bugungi qo'ylar o'ta zo'rlari kelgan, egizchilar kelgan, ikkitadan tug'adiganlari kelgan, naq bo'g'ozlari kelgan. Sizlardan faqat videoni oxirigacha ko'rib, obuna bosib qo'ysalaring, xudo xolasa biz bunday qo'ylarni zo'ridan chiqaraveramiz, obunachilar. Narxlari ham o'ta yengil bo'ladi. Oxirigacha ko'rsalaring bo'ldi. Xudo xolasa egiz qo'ylarni ham, egiz tug'adigan qo'ylarni ham zo'ridan olib kelganmiz. Like, obuna boslaring bo'ldi. Bugunga 3-4 partiya qo'yimiz bor. Xudo xolasa hammasini birma-bir ko'rsatib o'tamiz. Shu arzonidan shu 3 million 100 ming so'mdan, 3 million so'mdan 4,5-5 milliongacha qo'yimiz bor. Xudo xolasa hammasini birma-bir ko'rsatib o'tamiz. Birinchi partiyamizga 7 dona videoda tezda anaqa tezroq tez narxini ham yo'qini aytib o'tib qo'ya qolamiz. Videoda ko'p cho'zmaymiz. Buni qo'ydi maqtab hali keragi yo'q. Xo'sh, obunachilar soni 7 dona birinchi partiyamizga xudo xolasa bularni ham yeb ichishini ko'rib turibsiz. Bular mehr talab obunachilar, shu mana yemni ko'raylik. Yeb ichishini ham mana obunachilar. Bularga xudo xolasa kuniga o'zgaradigan ozgina ariqrog'i, lekin oyoq qo'li o'ta uzunidan so'raganlarga puli yengilidan so'ragan obunachilarimiz ko'p edi. Mana yengilidan olib kelib qo'yganmiz. Xudo xolasa bularni ham narxini o'ta yengil qilib beramiz. Bo'yvasini o'lchaylik, keyin tas narxini aytamiz, keyingi partiyaga o'taveramiz. Bu qo'ylarni ko'rsatgan bilan xuddi mashq qo'ylar, hech qachon o'zgarib qolmaydi obunachilar. Nabodo. Mana suyagi baland qo'zilar. 78 chiqyapti, mana 75 plyusga beraveramiz yana o'shanga. Mana obunachilar hammasi mana o'ynab turgan, biroz ozgina charchog'i bor, lekin charchog'i 2-3 kunda chiqib ketadi obunachilar. Xo'sh. Mana 76 chiqyapti, 75 plyusga beraveramiz obunachilar. Bitta-bitta ko'rsatib o'tamiz mana. Xudo xolasa 75 dan past yo'q. Bitta yarimta bo'lishi mumkin, lekin yo'q desa ham bo'laveradi obunachilar. Suyagi shu oyoq qo'l uzunidan so'raganlarga mana obunachilar. Xudo xolasa narxini ham o'ta yengil qo'yib beramiz. Xo'sh, narxini aytib qo'ya qolaylik, ko'p cho'zmay videoni. To'g'risi obunachilar, bularda 4 million ham demaymiz, bir joyga bo'lsa 3 million 800 ming so'mdan dastavka ichida qilib Samarqandga yetkazib beramiz obunachilar. O'zimizni vodiy telefon qilsa, oz-moz xayri ham bor. 3 million 800 ming so'mdan ozgina xayri ham bor obunachilar. 75 plus qo'zilar 3 million 800 ming arzon, 4 million 4,5 million deyish keragi yo'q. Xudo xolasa telefon qilsalaring ish bitadi obunachilar. Bitmaydigan ishni o'zi yo'q. 3 million 800 ming so'mdan shu Samarqand, undan u yog'iga Buxoro, Xorazmdan ozmoz qo'shilishi mumkin obunachilar. Lekin Samarqandgacha gap dastavka ichida qilib 3 million 800 ming so'mdan oxiri lekin o'tkazib dastavka ichida qilib beramiz. Pulni shopirdan beraverasizlar obunachilar. Hech qanaqa zakrat shart emas. Qo'ylarga ishonamiz, sizlar prosta bu yoqda uyaltirmasalaring bo'ldi obunachilar. Xo'p, bo'lmasam biz keyingi partiyalarga o'tamiz. Keyingi partiyalarga bundan ham arzonlari chiqadi. Shu egiz qo'y, bo'g'oz, naq bo'g'oz qo'y so'ragan obunachilarimiz ko'p edi. Oxirigacha ko'rsalaring, xudo xolasa hammasini ko'rsatib o'tamiz obunachilar. Bo'lsamiz keyingi partiyaga o'taylik. Xo'p, obunachilar, keyingi partiyamizga soni 4 dona, o'zi 4 dona ozgina, lekin puli ham o'ta yengil obunachilar. Mana kechkiroq bo'g'ozdan so'raganlarga. Naq bo'g'oz bittasi mana bunisi naqu, lekin qolgani kechikroq obunachilar. Tepasi bo'lmaganmiz, lekin bo'g'oz egalari bo'g'oz deyishdi. O'shaning uchun biz bo'g'oz deb chiqaryapmiz obunachilar mana. Dalani vajlari hammasi, misol Kurupov yurgan bo'lsa, qo'chqor ham ichida yurgan, o'shaning uchun bo'g'oz desa ham bo'laveradi obunachilar buni. Mana ko'ringlar, yaxshilab bo'yvaslari ham o'ta balandidan, dumbalari ham tikkayagan mana. Mana qarang, turishini qaranglar, qo'ylarni stoykalari ham hamma yo'g'i zo'r. Eng muhimi narxi arzon bo'ladi. Narxi o 5 unaqa narx qo'yib bo'lmaydi bular. 5, 5.5 unaqa narx qo'ymaymiz. Narxini o'ta yengil qo'yamiz obunachilar. Sizlar uchun xudo xohlasa. O'shancha bo'yini o'lchaylik bular, bo'yini yoshini shuni aytaylik bo'ldi. Qani necha? Necha deb kelib berchi? Oyda metrda olib ket. Mana obunachilar yaxshilab ko'ringlar. Xudo xohlasa udar qo'zilar. Qo'ychi. Xo'sh, mana birinchisini bo'yi 87 chiqyapti mana obunachilar. 85 ga beraveramiz. Yoshini ham ko'rsatamiz ras. Mana qo'zi. Hali qo'zi. 85 o'zi qo'zi mana. Bo'yi 80, buni ham ichini ko'rsataylik. Qo'zi hali bular ham. Narigilar ham. Narigi ham qo'zi, mana o'zi mashinasi sal to'rtish bo'lsa kerak mashinasi. Qanaqa tushundingmi? Oyda. Mana obunachilar. Bo'yi 80 plus mana. Mashina ko'rsatdim, bitta mashina mana 4 tishga o'tgan, lekin qolgani qo'zi obunachilar mana. Xo'p, bularni ham narxini aytib qo'yaylik, narxini mana shu burchak aytinglar. Xo'sh, narxi 4.5 million so'mdan bir joyga ketaveradi. 4 million 500 ming so'mdan mana 85 lik qo'ylar ham 4 million 500 ming chiqaryapmiz obuna. Shu mana shu qo'ylar ichida donaga ozmoz kelishamiz. Telefon qilsalaring ozmoz xayriya ham qilib beramiz obunachilar. 4.5 million so'mdan Samarqandgacha dastlabki ichida qilib, o'zimiz vodiy telefon qilsa ozmoz xayriya ham bor obunachilar. Bemalol telefon qilaveringlar. Bitta-bitta ham sotaveramiz, ikkita, misol, u hali to'rttasini hammasi sotamiz, undaqa emas obunachilar. Kimga yoqqanini shunday skrinshot qilib tashlaysizlar, xudo xohlasa narxini kelishtirib beramiz obunachilar. Mana yaxshilab ko'ringlar, qo'zilar ham o'ta udor. Mana mashina o'zi qoni ham osilib qolibdi obunachilar. Xo'p, xudo xohlasa telefon qilsalaring ish bitadi obunachilar. Bemalol telefon qilib, masalan, qo'yingiz bor ekan desalaring, xudo xohlasa kelishtirib beramiz obunachilar. Mana. Bo'lsa biz keyingi partiyaga o'tamiz. Keyingi partiyaga naq bo'g'ozlari bor. Oxirigacha ko'rsalaring videoni. Arzonlari ham bor. Mana shu qo'ylarning misol kichikroqlari bor. Xudo xohlasa narxini o'ta yengil qilib beramiz. Obunachilar mana. Yeb ishini ko'rib turibsiz. Hamma yo'g'i soppa-sog'lom qo'zilar mana. Mana qo'yibdi Oybek. Mana. Bo'ldi. Keyingi partiyaga o'taylik. O'zi shunga odam o'zi telefon qilaveradi bu qo'ylarni ko'rib. Bu maqtashi kerak yo'q. Mana. Xo'p, obunachilar, keyingi partiyamizga shu mana soni 5 dona, puli o'ta qulaydan chiqaramiz obunachilar. Yeb ichishi sog'ligi zo'r, o'ta polvon qo'zilar. 5 dona, 1 dona qo'chqor, qolgani hammasi urg'ochi obunachilar. Mana qaranglar. Qo'y otilib turibdi. Xudo xohlasa bular ham shu dollarli qo'y bo'ladi deganlardan. Mana. Mashinasi qo'chqor mana, to'chkasi bor. Qolgani urg'ochi mana. Bir partiya, prosta mana sifat hamma yo'g'i joyida, lekin ozgina hali nima desam, kichikroq narigilarga qaraganda. Shuning uchun xudo xohlasa bularni ham pulini sal kichikroq qo'yib beramiz obunachilar. Mana yaxshilab ko'ringlar. Bir joyga tashab qo'yadigan bular ham. O'ta xo'ra qo'ylar. Buni ham bo'yini bitta ushlang ko'rsataylik. Mana qo'chqor. Mana bu 70 plus yana. Obunachilar 70 plus ekan, mana bu ham 70 ekan, qo'zilar 70 ekan, bo'ldi. Mana shuni ham qarang turishini. Sifati o'ta zo'r ekan mana shu qo'zilar. Mana yaqinroqdan ko'rsatsam qo'zilar xudo xohlasa zo'r hammasi. Xo'p, obunachilar, bular narxi 3 million 600 ming so'mdan, bir joyga bo'lsa 3.5 million so'mdan dastlabki ichida qilib beraveramiz obunachilar. Mana. Ko'ringlar, xudo xohlasa bular ham narigilardan qolishmaydi. 3 million 500 ming so'mdan telefon qilsalaring ozginadan xayriya ham bor. Bemalol aloqaga chiqib ko'ringlar. Mana shu 5 tasini bir joyga deb so'ragan odamga 100 ming 100 mingni o'tib beramiz, 3 million 400 ming so'mdan bo'ladi obunachilar. Xudo xohlasa telefon qilsalaring ish bitadi hammasini. Mana ko'ringlar, hammasi oldidan to'laydigan variantidan obunachilar. Xo'p, bo'lmasam biz keyingi partiyaga o'tamiz. Keyingi partiya ham xudo xolasa o'ta narx qulay bo'ladi. Xo'p, obunachilar, keyingi partiyamizga 4 dona, soni 4 dona. Yeb ichishni sog'ligi zo'r. Obunachilar, bunaqa qo'ylar o'zlaring bilasizlar, qanaqa ketishini, qanaqa yeb ichishini mana ko'ryapsizlar. Bularga mehr kerak bo'ldi. Bir oyda o'zi 4 million, 4,5 millionlik bo'ladi, xudo xolasa mana. Obunachilar, ko'ringlar. Biroz ozgina juni xunuk xolos. Lekin yeb ichishi, sog'ligi hamma yo'g'i garantiya. Mana shunaqa qo'ylar o'zi zo'r ketadi. Bilgan biladi bu qo'yni. Bilgan odam o'zi tushunib telefon qilaveradi, obunachilar. Shu ming maqtagan bilan xullas mana shu ko'rib turganingizdek qo'y, mana shu qo'ylar. Xo'sh, bularni bo'yvasi ham 70 atrofida o'lchab berilaveradi. Telefon qilsalaring bo'ldi. Buni hammasini o'lchaverib video cho'zilib ketyapti, obunachilar. Shuning uchun videoni ko'p cho'zmaymiz. Buni narxini aytib qo'ya qolamiz. Narxi 3 milliondan yo'q narx. 2 million 800 ming so'mdan bo'lsa dastlabki ichida ketaveradi. Shu aytib o'tganimizdek 2 million 800 ming so'mdan qo'zi ham chiqaraveramiz mana, obunachilar. Hammasi yeb ichishi, sog'ligi zo'r. Buni ham junini qiyib pardoz berib qo'ysak, bu qo'ylarni tanimay qolasizlar. Gapni ochig'ida. Просто vaqt bo'lmadi. O'shaning uchun mana shunday chiqaryapmiz. Xudo xolasa buni ham bir joyga bo'lsa kelishtirib beramiz. Bemalol telefon qilaverasizlar, obunachilar. Xo'sh, keyingi partiyalarimizga bo'g'ozlardan, naq bo'g'ozlaridan, xudo xolasa haligi ikkitadan tug'adiganlardan chiqaramiz, obunachilar. Sizlardan layk, obuna bosinglar bo'ldi, tamom. Narxini xudo xolasa o'ta yengil qo'yib beramiz hammasinikini. Xo'p, obunachilar, shu aytib o'tganimizdek shu egizni ikkitadan tug'adigan variantidan kelgan mana, obunachilar, tagi lapillab turibdi mana hammasi. Tagi bo'g'oz, 100% bo'g'oz. Sal bunday yomonlashatinglar. Obunachilar, garantiya beramiz. Xudo xohlasa ikkalasi egiz deyishdi. 100% egiz, egalarini ham nomeri bor, bemalol gaplashtirib qo'yaveramiz, obunachilar. Mana qonunlari ham osilib yotibdi. Haligi bizda, obunachilar, egiz deb qimmat sotib undaqa emas. Egiz egiz deyiladi. Egiz egiz deyiladi, hali yakkani yakka deyiladi, obunachilar. Bizga ortiqcha undaqa haligi pul kerak emas. Qimmat sotish uchun egiz qo'y undaqa bunaqa deyishni keragi yo'q, obunachilar. Mana ikkalasi ham mana tishini ko'raylik. Bir xil, xudo xolasa yeb ichishi, sog'ligi hamma taraflama garantiyasi bor. Mana qonlar osilib o'zi ancha mana xudo xolasa 15 kun, 20 kun ichida mana tug'adi, obunachilar. Mana o'zi qon o'zi bilinib turibdi. Endi o'zlaring mana sizlarga qanaqa ko'rinyapti bilmayman, lekin menga yaxshi ko'rinyapti. Misol endi hammani o'zini vaji yaxshi ko'rinadi-yu, obunachilar. Ha, xudo xolasa ikkitadan tug'ib bersa, bayda nechta? Xo'sh, 3 ta 6 ta qo'y bo'lar ekan, obunachilar. Mana bo'yvasini ham ko'raylik. Mana obunachilar. Xudo xolasa bo'yvasi mana 75 plyus ekan. 75 ekan bo'ldi. 75. 75 dan ekan ikkalasi ham. Xudo xolasa qo'yib yuboraylikchi. Yeb ichsa sog'ligiga garantiya beriladi. Mana o'zlaring ko'rib turibsizlar, xudo xolasa o'ynab turibdi. Mana yaxshilab mana shu yoqqa ham yurib. Ko'rishsinchi. Buni juni xunukroqida o'zimiz sal pardoz berib, iloji boricha chiqaryapmiz, obunachilar. Mana bir joyda turgan ekan, yaxshi qo'chqor qo'shilgan deyishdi egalari. O'shaning uchun biz ham xudo xolasa mana shuni egiz so'ragan obunachilarimiz bor edi. Shu ikkitadan tug'adigan qo'y kerak. Yaxshidan qilib bering degan obunachilarga mana ikki dona olib kelib qo'ydik. Yana bundan keyin ham bundan ham zo'rlari bor. Xudo xolasa sekin-sekin chiqaraveramiz, obunachilar. Mana yaxshilab ko'ringlar, uzoq yaqindan mana yaxshilab ko'rib, 100% bo'g'ozlikdan mana tug'adi, haligi unaqa haligi emas, tagi lopillab turibdi. Sizlarga ko'rinmaydi bilmayman, bizga ko'rinib. Xudo xolasa narxini ham o'ta yengil qo'yib beramiz. Obunachilar, shu ikkitadan tug'adigan qo'ylarni narxini xudo xolasa yengil qilib beramiz. Narxi ikkalasini bo'lsa 11 million. Hali 6 million, 6,5 milliondan bu egiz qo'y, egiz ikkitadan tug'adi, undaqa emas, obunachilar. Yakka bo'g'oz narxida qilib beramiz ikkalasini ham. Bir joyga bo'lsa 5,5 million so'mdan dastlabki ichida qilib yetkazib beraveramiz, obunachilar. Xudo xolasa, endi avvalo Xudo hech kim garantiya bermaydi ikkita tug'ishiga. Endi biz ham shu egasini lavzini olib ikkita avvalo ikkitadan tug'sin, obunachilar, ikkalasi ham. Endi biz garantiya haligi unaqa nima, tagini qaranglar, o'zi bo'linib turibdi tagi. Ikkalasini ham tagi naqd bo'g'oz. 5,5 million so'mdan bir joyga bo'lsa ikkalasini dastlabki qilib berilaveradi. Oz-moz o'tadigan joyi bo'lsa telefon qilsalar ish bitadi. Xudo o'tib beramiz oz-mozdan. Hali aytganimizni turib hech kim aytganiga sotmaydi, obunachilar. Mana shunaqa yuring. Mana buyoqqa yurgizingchi, yurishini ham ko'raylik. Oyoq qo'li hammasi soppa sog'lom, ikkalasi ham soppa sog'lom narsalar, obunachilar. Mana ko'ringlar. Xo'p, bo'lmasam biz keyingi partiyaga o'tamiz. Keyingi partiyaga ham xudo xolosa o'ta yaqinlaridan chiqadi. Sizlardan like, obuna bosinglar, bo'ldi, tamom. Xo'p, obunachilar, keyingi partiyamizga o'ta naqidan kelgan mana tagini qarang, tagi lopullab turibdi mana. Naq tug'adigan ikkalasi ham. O'rtadagi obunachilar bitta yurmagan, qo'shdik buni. Yakka olingan, buni ham kelishtirib beramiz. Kechkiroq bo'g'oz lekin, aniq 100% bu ham. Tagida pelada yo'q qolgan. O'shaning uchun mana qo'shib chiqaryapmiz obunachilar. Mana ko'ringlar buni. Ikkalasi naqd olma. Mana mashinasi bir 10 kun xayri bor, 10 kun atrofida tug'adi mana. Qoni ham osilib turibdi. Xudo xolasa, bularni ham yebishini ko'rib turibsiz. Mana ko'ringlar. Naq bo'g'oz. Ikkita ham tug'sa kerak, bilib bo'lmaydi. Endi avvalo xudo, to'g'risi ikkita tug'sa sizlarga yaxshi. Biz lekin bittaga garantiya beramiz. O'sha bittani hisobini olib, narxini chiqarib beramiz obunachilar. Ikkita tug'ishi ham mumkin. Misol qoni ancha osilib, haligi bo'lib qolibdi, xudo xolasa. Mana adashmaysiz obunachilar. Ertaga tug'armikin, tug'masmikin, unaqa narsa bo'lmaydi, xudo xolasa mana. Buni ham ushlanglar, bo'yvasini ham ko'rsataylik, chipishini ham keyin bo'ldi, ana qilmay qayg'ular mana obunachilar. Olib metrdi. Mana obunachilar, xo'sh. Bo'yi saqul tepaga. 85 ekan obunachilar, mana ko'rib turganingiz. Jundan chiqarib tashlasak 85. Tishini ham ko'rsatamiz, raz ash qo'ydi. Mana shu qo'y tishini ko'rsataylik mana. Endi to'rtinchisini chiqaryapti obunachilar. Mana. Hozir. O'y 80 ekan. Bu ham endi 4ni o'tibdi endi. Ko'rsatdi endi. 4ni o'tibdi. Buni ham ko'rsataylik sirazi bo'lsin. Bu yakkamizni. Mana tishi ikki tish. Bo'yvasini ham ko'rsataylik, hammasini ko'rsatib qo'ya qolaylik mana. 80 plus ekan. Bu 80 plus ekan. Yaxshi ko'rsatmayaptilar. Xo'sh, obunachilar, xudo xolasa buni narxini o'ta yengil qilib beramiz. Ikkalasini alohida narx qilamiz. Buni alohida narx qilib beramiz. Xudo xolasa kelishtirib beramiz obunachilar. Mana yaxshilab ko'ringlar oldin sizlar yeb ichishini sog'ligini mana. Lap-lap turibdi ikkalasi ham. Xo'sh, turibmiz ag'da. Xo'sh, obunachilar, bu ikkala bo'g'ozimizning narxini Xo'p, narxini obunachilar bu ikkalasini bir joyga bo'lsa 7 milliondan qilib beramiz ikkalasini mana obunachilar. Ikkita tug'ishi ham har ehtimoli bor-da, endi bilib bo'lmaydi. Ikkalasini bir joyga bo'lsa 7 million qilib beramiz. Buni o'zini 5 million so'mga ketaveradi obunachilar. Yakka o'zi. Mana. O'sha yakka o'zini shu adashib qolinmasin mana mashina o'zi bo'lsa ikki tishi kechkiroq bo'g'oz 5 million so'm mana. Rovna 5 million so'm oxiri obunachilar. Telefon qilsalar ozmoz xayriya qilib beramiz mayli. Bizni kanaldan telefon qilsalar mana buni naqi ikkalasi bo'lsa 7 million so'mdan, yo'q menga bitta kerak, shu yaqinda tug'adigan kerak degan obunachilarga mana. Buni o'zi bo'lsa 8 million so'mga bir joyga o'zini bo'lsa dastlabki qilib beraveramiz. Dastlabki ichida qilib mana dumba razrezlari ham tepagacha ekan obunachilar mana. Quloq boshlar garbonisi ham bor ekan obunachilar. Ikkalasi bo'lsa 7 million so'mdan xayri ham bor. Telefon qilsalaring bo'ldi, ish bitadi xudo xolasa. Yakka bo'lsa 8 million so'm mana bittasi. Ikkalasi bo'lsa 7 milliondan kami bor. Yakkalabga bitta 8 million, narigisini 6 million qilib beraveramiz. Mana yakkalabga. Nima yoki mana bunisi ham yelini mana. Bunisini ham yelini bor. Kasada yo'q qo'ygani ko'rinmayapti. Lekin bunisi yaqinroq ekan obunachilar. Xo'p, o'shanda hammasi bir joyga qancha bo'lyapti? 7 ga 7 14 i 5. 19 bo'lyaptimi? Uchalasi bo'lsa 19 million so'mga ketavergan obunachilar. Ikkitasi naqd bo'g'oz, mana bittasi kechkiroq bo'g'oz obunachilar. Bemalol telefon qilaverasizlar, ish bitadi xudo xolasa. Mana sizlarga naqd bo'g'oz, naqini kerak, naqd kerak deysizlar mana. Telefon qilinglar, ish bitadi. Hammasini bir joyga bo'lsa, uchalasini bir joyga bo'lsa, chiroyli qilib o'tib beramiz obunachilar. Bo'lsamiz keyingi partiyaga o'tamiz. Obunachilar, so'nggi partiyamizga shu bir dona, ikki dona yaxshi qo'yimiz bor. Ishqibozlar telefon qilaverasizlar, uni ham chiroyli narx qilib beramiz. Hozir ko'rsatib o'tamiz. Sizlardan like, obuna bosinglar bo'ldi. Xudo xolasa narxini o'ta yengil chiqaramiz. Mana obunachilar, o'sha qo'ylarimizni hammasimizni syomka qilib bo'ldik. Hozir yana chiqaramiz oxirgi partiyamizga. Xo'p, obunachilar, ikki dona o'zi. Bitta simjun qora, mana junini qarang. Simjun, bitta sarig'idan simjun. Xudo xolasa buni ham pulini o'ta yengil qilib beramiz mana obunachilar. Qora kashtan so'raganlarga mana. Hamma yoq sariq bo'lib ketdi. Qorasidan yo'qmi deydigan obunachilarimiz bor edi mana o'zi tanuli oyog'ida oqi bor. Xudo xolasa pulini yengil qilib beramiz. Ikkalasini bir joyga buni yosh oyligini aytaylik. Yosh oyligi 8-9 oylik. Bir joyga bo'lsa narxi 4 500 000 so'mdan ketaveradi obunachilar. Telefon qilsalaring xayriga o'tib ham beramiz. Xudo xolasa. Telefon qilsalaring ish bitadi. Mana bu горбонос i ham bor ekan obunachilar. Mana горбонос buni qora kashtan simjun ekan. Yeb ichishiga bir hafta garantiya beramiz. Nimaki o'zimizni qo'ylar, yeb ichishi sog'ligidan o'tkazib, sinovdan o'tkazib, keyin videoga chiqaramiz obunachilar biz. Mana ko'ringlar. Ikkalasi ham oyoq qo'llari ham baquvvat ekan mana. Qochgan qochmaganligini bilmaymiz to'g'risi. Tepasida bo'lmaganmiz, soncha bir narsa deya olmaymiz obunachilar. Mana. Xo'p, obunachilar, so'nggi partiyamizga mana bunday shu qulog'i shu 18, 19, 20 dan so'raganlarga mana. Obunachilar qulog'ini горбонос i hamma yo'g'i cho'tki. Mana dumbalari ham tikka dumba. Prosta ishqibozlari yaxshisidan yo'qmi, tozasidan yo'qmi deganlarga mana tozasi. Tozasidan ham bir dona ko'ringlarchi, narxini xudo xolasa buni ham yengil qilib beramiz. Yosh oilaga 8 oylik atrofida qo'chqor qo'shsa bo'laveradi. Endi yanaylik qo'shsa zo'r bo'ladi. Buyli qo'shsa ham bo'laveradi, bemalol. Mana obunachilar. Bu o'z yakkaligi uchun turmayapti, o'shaning uchun ushlab video qilyapmiz mana. Bo'yini ham bitta ko'raylik. Bo'yini, qulog'ini ham bitta o'lchab qo'yaylik. Горбонос lar ham o'ta chuqur. Горбонос lar ham hamma yo'q cho'tki ekan. Mana. Bo'yi 75 plyusga beraveramiz. 75 ham. Qulog'ini ham bitta o'lchab qo'yaylik yana. Mana shu mayda kalsosi, buni modeli bo'ladi-yu. Yo'q, mana 18,5 chiqyapti, bu quloq 19 chiqadi, xotirjam. 19 ham suvi katta bo'lsa, endi bilmayman, 20 dan oshib ham ketishi mumkin. Bo'ldi, qo'yib beraveramiz mana shu yoqqa. Bitta quloq tashlashlarini ham ko'raylik. Mana obunachilar. Bu buyoqqa. Xo'p, obunachilar bo'lsam biz videoni yakunlaymiz. Xudo xolasa telefon qilinglar. Hech kim aytganiga sotmaydi. Bizni shu o'sha gap, telefon qilsalaring hammasini kelishtirib beramiz obunachilar. Bunaqa ketmaydi. Xudo xolasa sotgani chiqardik. Hammasini haligi biz bu yerda hamma ham sotgani chiqaradi-yu, lekin xudo xolasa telefon qilsalaring ish bitadi. Bitmaydigan ishni o'zi yo'q, xudo xolasa. Bemalol aloqaga chiqib telefon qilaverasizlar. Mana video oxirida ichidan o'tgan Nurullo endi o'tib qo'ylar ko'rsataylik. Qaysi partiyaligini. Mana obunachilar, mana ular birinchi partiyamiz. Ko'ringlar. Qo'rada ham ko'rinishini haligi bo'lib qolmasin. Hali obunachilar, mana shular birinchi partiyamiz. Mana birinchi partiya chiqqanlarimiz mana qo'rada ham haligi bo'lmasin. Mana o'zimizni shahar doimgidek qo'ra qo'yimiz to'la. Mana. Bo'lsa mana ikki ular bo'g'ozlarimiz qochib turaylik. Hali egizagimiz, keyin mana ikkita yaqin bo'g'ozimiz. Obunachilar, masalan, hammasini ko'rsatib o'tdik sizlar uchun. Mana bunisini ham ko'rsataylik. Mana bunaqa qo'ylar arzonrog'i ham bor obunachilar. Mana shu bitta sotilgan, mana bitta hoji akamizni qo'yib Marg'ilonga sotilgan narsa. O'shaning uchun uni e'tiborli qilmaysizlar. Mana obunachilar, yaxshilab ko'ringlar. Endi bular. Mana. Xudo xolasa qo'ylarimiz udor. Telefon qilsalaring ona bolalar ham bor mana obunachilar. Mana ona bolalarni ham zo'ri bor, shu quloq uzunlaridan mana bolalarni qaranglar, qulog'i ham bilmayman 18-19 shekilli. Xo'p, obunachilar bo'lmasam biz keyingi videoda xudo xolasa yana ham zo'rlardan olib kelishga harakat qilamiz. Sizlar like, obuna bosinglar bo'ldi. Hammalaringga rahmat.